Captiva'lardan ko'rsatamiz. 2012-yil Captiva 9,5 ming dollarga beriladi. Aziz obunachilar, bitta ko'rib baho beringlar. Sassasi juda ham zo'r holatda ekan. 162 mingginali yurgan ishlarga bitta baho berib ko'rsalaringiz bo'ladi. Hech qanaqa kamchiliklari yo'q deyaptilar. Motori, hadovi hammasi zo'r. Lekin sassani vashib gap so'z bo'lishi mumkin emas deyaptilar. Aka sassanisiga olgan odam mazza qilib haydaydi debdi. Albatta akaga aloqaga chiqinglar. 9,5 ming dollar bu bo'ladigan narxda aytyapman sizlarga birdan. Shunga qarab akaga aloqaga chiqinglar. Bu oxirgi narxi beriladi. Shunga qarab telefon qilaveringlar. Moshin benzinda umuman gazni ko'rmagan deyaptilar. Faqat moshin benzinda yurilgan ekan. 7 o'rindiqlik mana Captiva. Xo'p, patrondiklari bor. Ballonlariga kelsa agar az obunachilar mana ballonlari yaxshi, hali yurib beradi. Zavodskoy diskada turibdi moshin. Xo'p, kraskasi родной deyaptilar. Albatta o'zingiz uchun ko'rib tekshirib olinglar bemalol. Chista aziz do'stlar, ikkinchi pozitsiya. 9,5 ming dollar narxi.